Assalomu alaykum aziz do'stlar. Baxtiyor O'z kanalining obunachilar. Mana bugun 2026-yil 29-mart sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video yangilar qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil podpисdan bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, like bosib, endi biz videomizni boshladik. Bu qancha ekandi mana bu? Uzoqcha. Bu ham sizdanmi? Ha, 6,5 so'rayapti. 6,5 so'rabdi. Aytilish qancha? 7,5 deyapmiz. 7,5. Bu ham sizdanmi? Yo'q, yo'q. Qancha jiyan bu? 9. 9 million. Nechi pul so'rab bozor? 6,5. 6,5 million. Tog'a nechi pul ekan bu xo'rozlar? 7,5 kami bor. Kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 7 dan so'rayapti. 7 dan? Shartmasmi deymanda. Tog'a nechi pul xo'rozlar? 8,5 kami bor. Bozor qancha so'rab turibdi? 8 dan so'rayapti. 8 milliondan. 6 oylik, 7 oylik. Nechi pul ekan bu xo'rozlar? Zo'rsiz. 8,5 dan baho qo'yilyapti. Bozor qancha so'rab turibdi bozor? 7,5. 8 million so'rabdi. Aka nechi pul ekan bu xo'rozlar? Bormi? Qancha deyapsiz bularni? Ikkovi 8 dan, bu 8,5. Qorasi 8. kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Ikkovi 14, buni 74, uni 82. Qarang, ha? so'rayapti. 8 million. Toshana nechi pul ekan? Har xil ekan 9 million, 8 million. 9 million. 8 8,5. Tog'a nechi pul ekan bu xo'rozlar? Qancha deyapsiz? 8,5 so'rayapti. Bo'ldimi? 8,5 kami bor. Bularchi? Bular shuni, ha? 14,5 so'rabdi ikkitasini. 7 million. Bu nechi pul ekan xo'rozlar? Jiyan nechi pul ekandi bu? 10 million kami bor. Bozor qancha so'rabdi? Tog'a nechi pul ekan bu xo'rozlar? 8,5 kami bor. Bozor qancha so'rab turibdi? Ko'tara 7,5 dan qilyapti aka. Ko'tara 7,5. Ha. Chiroyli chiroyli. Bu nechi pul ekan bu xo'rozcha? Qancha ekandi bu? Yo'q, nechi pul deyapsiz buni? 7,5. Qancha so'rashyapti? 6 million. 6 million. Uzoqchi. Aka nechi pul ekan bu xo'rozlar? 10 million kami bor. Kami bor. Bozor qancha so'rab turibdi? To'rtovini bir joyga 8,5 dan so'radi. 8,5 dan, ha? Uni ajinli bo'lsa topib beramiz, shunday bor. Ayting nomerni ayting. 91 91 562 562 37 43. 37 43. Ha, mana shunday qilib Sifatli, zo'r ekan. 10 ta 20 ta topib beramiz. Nechi pul mol? Bering siz 9,5. Qanchadan? 10 deyman. Tog'a nechi pul ekan bu xo'rozlar? Ular 2,7. 2,17 million. Nechi pul so'rab bozor? Qancha? 14,5. Keldi meni. Keling. Begona emas. Aka nechi pul ekan xo'rozincha? 8 million kami bor. Bozor qancha so'rayapti? 7. 7 million. Nechi pul ekan bu xo'rozi? Bozor qancha so'rayapti? 9 million. Bular 11 ga boryapti aka bu. Aytilish qanchadan ekan? 13 dan deyapti. Ha, 13 11 bilan so'radi. Nechi pul ekan bu xo'rozi? 10 million bering. 10 million. Aytilish qanchadan? Aka bu da 86 87 so'rayapti. Bu aytilish 10 million. 10 milliondan. Ha. 8 million 7 ga so'rashdi. Bermadim. Qarag'onga zo'r ekan. Nechi pul ekan bu xo'rozi? 10 million kammi? Nechi pul so'radi o'zi? Ular haqi so'rayapti. Qancha so'radi? Olaman degan. 5 million so'ramiz, 4 million so'ramiz, 8 million so'ramiz, qancha so'radi? 8,5 so'rayapti. 8 ana shuni aytdi. Nechi Bular million? kimdandir? Nima? U kishidan. Tog'a nechi pul deyapsiz xo'rozlar? 10 milliondan kami bor. Bozor qancha so'rab turibdi? 18,5. Aka nechi pul ekan xo'rozi? Ularni 11 deyapman. Nechi pul so'radi bozor? 9 so'rayapti. 9 million. 9 million. Aka nechi pul ekan bu xo'rozi? 11 kami bor. Bozor qancha so'rabdi? 8 million olti so'rab turibdi ekan. Xo'rozcha. Bu qancha ekan aka bu? 13,5. Ber senga banalar. Nechi pul so'rab bozor? Yengil beraman senga. Yoshda yosh. Jiyan nechi puldan xo'rozlar? 13 dan kam bor. 13 dan kami bor. Nechi pul so'rab bozor? Bozor aka bir joyga xarid qilyapti. 12 dan qilyapti. Mana bu qorachasini 12 million 100 200. Qarang qancha qildi? 12 million 200 qilyapti. 12 million 200. Bizi ham bor aka. Bizi ham. Bizi ham bormi? Ayt nomerini. Nomerda ayt. Nomerda ayt. 11mi? Ha. 95lik. 95lik. 745 745 92 93. 92 93. Nechi pul ekan bu xo'rozi? 10 deyapman aka. 10 million kami bor. Kam bor. Bozor qancha so'rab turibdi? 92 so'rayapti. 9 million 200. Aka bu nechi pul ekan xo'rozi? 14 million. Bozor qancha so'rayapti? 11 million 6 so'rayapti. 11 million 6 so'rab turibdi ekan. Og'irga. Nechi pul ekan jiyan bu buni? 8,5. Nechi pul so'rayapti bozor? 79. Bu nechi pul ekanda xo'rozi? Aka nechi pul deyapsiz? Buni 12 million baho qo'yamiz. Nechi pul so'rab turibdi bozor? Jazma so'rayapti. 9 million jazma so'rabdi. Xo'rozi yaxshi xo'rozincha ekan. Nechi pul ekan bu xo'rozi? 10 million. 10 million kami bor. Bozor qancha so'rab turibdi? 88, 89. 9 millionga so'rab turibdi. 100 kam 9 millionga. Oshsa beragani 9 milliondan. Aka nechi pul ekan bu xo'rozi? 15 million kami bor. Bozor qancha so'rayapti? 12,5. Ehson ekanda? Ehson. Narx tariflarni ko'raylik qani buni. Yaxshi ekan. Mol qilsa bo'ladi. Bu nechi pul ekan jiyan bu? 11 milliondan. Kami bor. Bozor qancha so'rab turibdi? Bozor 87 dan qildi. 8 million 700 so'rab turibdi ekan. 11 dan kam bor.